Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlari. 17 ot kuchli motoblogda 8 million 300 ming so'mga olgan bo'larmidingiz? Yoki-da 17 ot kuchli original sifatlariga 1 yildan garantiyalar bor motoblogda akalar 7 million 900 ming so'm, 300 ming so'm arzoniga 300 ming prostada go'yiz bilan qaytib ketadigan summa bo'lyapti. 300 ming arzoniga 17 ot kuchli texa motoblogini olgan bo'larmidingiz? Atrofda 17 ot kuchli motobloklarda 8 million 300, 8 million 400, 8 million 100, 8,5 million so'mgacha sotilyapti. Biz sizlarga agroservis sizlarga har doim arzonini va sifatlisini ulashadi. 17 ot kuchli 5 satelitli motobloklarimiz statorli akalar, shuningizga e'tibor beringlar. Statorli ham kalitda ham zavodnoyda yuradi. Narxlari 7 million 900 ming so'mdan keldi. Ichida 5 qatorli frezalar akalar komplekt holda beriladi. Hozir to'liq videosini qilamiz. Bittadan like bosib, bittadan podpiskani bosib qo'yinglar. Xudo xolosa shunaqa videolarni ko'proq chiqarishga harakat qilamiz. Qani bo'lsa obzorni boshladik. Sizlarga tanishtirib o'tib ketmoqchi. Motoblogim Texa firmani Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan 17 ot kuchli motoblogi. Motorini boshda ko'ringlar akalar. 192 15 taligan emas, 17 ot kuchli. Keyin moydatchilarigacha bor. Shuningizga ham e'tibor beringlar. Mobodo moylaring suyulib ketsa, yukida tugab qoladigan bo'lsa, avtomatik o'chadi. Shunisiga ham bitta lak turib beradigan joyi. Xo'p, statorli varianti aytib o'tganimdek, ham oldida zavodnoy bor, ham bu tomonda kaliti bor. Kalitdan ham yoqsalar ham bo'ladi. Oldida zavodni orqali ham harakat oldirsalar ham bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin. Xo'p, oldi tomoniga keladigan bo'lsa, juda ham chiroyli qilib ishlangan, LED faralar bilan jihozlangan ekanlar. Kechki payt bitta o'qadigan bo'lsalar, shunday ertalab bo'lib qoladigan joyi mashinada bo'ladi ekanlar. Farani bitta o'qsalar, 5-6 metr joyi chotki qilib yoritib beradi. Xo'p. Yoqilg'i turi benzin, benzin baklari 5 litrli bo'ladi. Soatiga 500-600 gramdan 900 gramgacha nagruzka holda yer haydagan holatlarda benzin rasxod qilib beradi. Shuningizga ham bitta e'tibor berib beradigan joy. Keyin har doim aytaman, akalar, motobloklarni bizdan olasizlarmi, boshqa yoqdan olasizlarmi, qayerdan olishinglardan qat'iy nazar, vozdig'i maslinnizdan olinglar hamda vozdig'i maslinnizni olib turib, vozdig'iga 50-60 gramni yoq quyib qo'yinglar akalar. O'shanda sizlarga motoblok ko'proq umr xizmat qiladi. Motoblokni qattiq olishingizdan qat'iy nazar akalar, 50-60 gram vozdig'iga moy quydirib oling va sizga uzoq umr xizmat qilsin. Xo'p, balonlari katta 512 shiroki juda ham sifatli qilib ishlangan balonlar bilan jihozlangan. Xo'p, skoruslariga keladigan bo'lsak, oldiga 2 ta skorusi, orqaga 1 ta zadniy xotlari bilan jihozlangan. Oldiga yurish uchun splenani bosasizlar akalar. Splenni bosib, buni oldiga yetarsalaring 1-ga, orqaga yetarsalaring 2-ga tushib, bemalol harakatlarni beradi. Orqaga yurish uchun bu skorusimizni xalas qilib, splenni bosib, zadniyni bosadigan bo'lsak, motoblogimiz orqaga harakatlanadi. Rolini bemalol balandga, pastga qilib, legrobka qiladigan joylarigacha bor. Mana bu tomonda rolni bemalol pastga, tevaga qilib tushirib ishlatsalaring bo'ladi. Reduktorlari ham juda ham zo'r va katta reduktorlardan qo'yilgan. Bitta ko'ringlar, sifatlariga mutlaqo gap bo'lishi mumkin emas. Keyin balonlar ham juda ham original balonlardan ekanlar, sizlarga juda ham zo'r xizmat qilib beradi. Xo'p, keyin orqa tomonida qishloq xo'jaligi bor. Bu qishloq xo'jaligiga o'tiradigan jatkalar, suv nasoslari, kastr apparatlarni bemalol moslab ishlatishlar mumkin. Ko'ringlar, ana sifatlarini yana bir qator. Akkumulyatorlari ham juda ham zo'r akkumulyatordan qo'yilgan. Agar eng qiziq joyi aytib qarang akalar, sizlarga 1 yildan servis xizmatlari mutlaqo bepuladi. 1 yildan garantiyalarini yozib, sifatlariga garantiyalarni bosib beramiz. Keyin eng muhimi, mana bitta kapotini ochib ko'rsatay akalar sizlarga. Original akalar, Texa motoblogi bo'ladi akalar, sifati mutlaqo zo'r. Narxlari aytib o'tdim, 7 million 900 ming so'm. Daha 9 tali deb puluda akalar, sizlarga 17 ot kuchli motoblogni tavsiya qilyapmiz akalar. Kelinglar, xarid qilinglar, soni cheklanmagan, miqdorda bor. Pastdagi nomerlarni qoldirib ketyapmiz. Nomerga bemalol telefon qilib, kelib xarid qilib oladigan joy akalar. Frezalarni ham aytib o'tdim, 4 qatorli emas, 5 qatorli original juda ham zo'r frezalar bilan jihozlarni qo'yilgan. Kelasizlar, 7 million 900 ming so'mga motoblok hamda ichida turgan frezalarni komplekt holda beramiz. Xohlasalaring yig'ilgan loylar, xohlasalaring yashil holda ham xarid qilishinglar mumkin. Va bizi do'konimizda boshqa turdagi 7 ot kuchli, 9 ot kuchli, har xil turdagi motoblokdan topishinglar mumkin. Cheklanmagan miqdorda bor. Manzil Farg'ona shahar, avval qishlog'i, agroservis do'koni akalar. Ko'rishinglar mumkin, mana agroservis sizlarga eng sifatli va eng yaxshi tovarlarni yetkazib berishdi.
sizlarga ko'makchi bo'ladi akalar. Mana hozir bu tugizni tamiz sotilgan, yurg'izib, ishlatib, tekshirib beramiz. Sizlar ham shu metabloidni olgani kelganlaringda moylarini tanlaysizlar. Shu yerda yurg'izib, ishlatib, qo'llaringizga beramiz. Bir qator ishlatib, yurg'izib, ag'barlarini ko'rib, ma'qul kelsa olasizlar. Yo'qmasa 100% qolishi mumkin. Chunki akalar tovarimizga 100% ishonamiz. Sifatli mutlaqo gap bo'lishi mumkin emas. Aytib o'tganimdek, arzonroq xarid qilmoqchi bo'lganlar, bittadan like hozirdan bosib qo'ying. Pastda obuna tugmasini bitta bosib qo'ying. Xudo xolisa kelganingizda narxini yana ozmo tushirib beraman. Bitta like bilan bitta podpiskani urib qo'yganingiz uchun. Va bizning do'konimizda boshqa turdagi instrumentlar, dvijoklar va arralar, matapilalar va svarchni apparatlar ko'rishingiz mumkin. Barcha turdagi instrumentlarni topishingiz mumkin. Bu tomonga bitta o'tadigan bo'lsa, suvnasos, svarchni apparat, bolgarka apparat, hamma narsalardan bemalol topishingiz mumkin va matabloylar uchun, arralar uchun, o'tiradiganlar uchun barcha turdagi zapchaslari bizda bo'ladi. Xo'p, texnikani olgandan keyin eng muhimi zapchas bo'ladi akalar. Zapchas tomonlama umuman muammosi yo'q akalar. Bironta zapchas kerak bo'lsa, pastdagi nomerga shuni telefon qilasizlar, dir chiqarib olaveradi akalar. Zapchasdan umuman muammo joyi yo'q. Keyin boshqa turdagi remellik, anaqa kultivatsiya apparatlari, gusunitsa apparatlari, ikkitalik gusunitsa apparatlaridan xohlagan turlaringni xarid qilib olishingiz mumkin. Ko'ringlar, o'tiradiganlarni har xil turlardan keyin. Keyin yana eng muhim joyi agroservisdan akalar. Xohlaganlar aytib o'tgandek, yashil holda xohlaganlar yig'ilgan holda olish mumkin. Yashil holda xarid qilaman deganlar uchun yonida skeletimiz bor. Skeletga bitta olib kirib ko'rsataman. Skeletimizda ko'ringlar, mana skeletimiz. Sizlarga bu yerda yashil holda olib kelib qo'yganmiz. Kimga nechta kerak bo'lsa bor, mana taglab-taglab qo'yganmiz. 7-6 kg, 9-6 kg hammasidan bor. Akalar, mana ko'rishingiz mumkin. Kimga nechta kerak bo'lsa bor, mana bu yerda sizlar kelganlar uchun matabloylarni yig'ib tayyorlab qo'yiladi. Sizlar kelasizlar, matabloyni tanlab, o'zingizlarga yoqqanini aytsalar, olib chiqib yurg'izib beramiz. Matabloylar uchun preseplar ham akalar tayyor bo'lgan. Kelaverasizlar bundan ham. Zinni soni ozroq qolibdi, lekin kelsalar ham qo'ldangicha narxini ham shuruq qilib beramiz. Narxini aytib ketdim ukam deganlarga 1,800,000 dan kelib tanlab olaverasizlar akalar. Xo'p, texa 7-6 kishilik matabloyimiz 4,200,000 dan buni ham olaverasizlar akalar. Keyin asl matabloylarimiz yashil holda so'raganlar uchun yashil holda va pichoqlarini so'raganlarga pichoqlar ham akalar kaplik holda yetib kelgan. Xullas akalar, agroservis sizlarga sifatli va yaxshi narsalarni ulashishda davom etadi akalar. Joningizlar sog' bo'lsin, omon bo'lsin akalar.